Xizmatlarimiz mutlaqo pulli. Konsultatsiya bepul. Farzandingiz taqdiri siz uchun qiziq bo'lmasa, videoni o'tkazib yuboring. Farzandingiz tuni bilan tishini g'ijirlatib chiqyapti. Immuniteti juda ham past. Qancha dori bersangiz ham immuniteti ko'tarilmayapti. Natija ko'rmayapsiz. Bu albatta gijja asorati. Kechasi yeb qo'yyaptimi? Unda aniq gijja bor. Diqqat qiling, sizlar uchun qulay lokatsiyadan, ya'ni Oltiariq tumanining markazida Gijjalarni davolash salomatlik markazimizni ochganmiz. Bu yerda nafaqat gijjalar, balki bolalar va ayollardagi har xil turli kasalliklarni ham bizga ishonib topshirishingiz mumkin. farzandingizni ichidagi hayvonot bog'ini sonini ko'paytirmasdan tezroq Gijja Stop klinikasiga olib keling. E'tibor bering, konsultatsiya mutlaqo bepul. Umuman pul to'lamaysiz, faqat muolaja qilinsagina keyin pul to'laysizlar. Birinchi kelgan 10 ta patsientimiz uchun 20% chegirma qilib beramiz. Yaxshi insonlar uchun yaxshi videolarni olib chiqamiz. Agar siz uchun foydali lokatsiya, foydali xizmat turlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bizni yaxshigina profilimizga obuna bo'ling. Bu videoni qurti bor tanishingizga borib qo'ying. Kelib shu yerda qurtlarini to'kib ketsin, ha.